Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Biz Ilmlar shahar akademiyasidan keldik. Olimpiada o'tkazgandik. Olimpiadamizda sinfdoshlar o'rin olgan ekan, menimcha hozir o'zi yo'q o'xshayapti. Rafiqov. Mashg'ulotlar qanday chop qo'ydi? 12 oyimizni 7 dekabrda qatnashgan ekansiz, ha? Olimpiadani tabriklaymiz. Faol ishtirokingiz uchun kattakon rahmat. Qodrat, to'g'rimi? Mashg'ulotlarimizni Xo'p. Hozir ustozni qo'lidan kamerani olib ustozga bersa yaxshi bo'ladi. Ustoz Shukurullohni Hojiddin Qodirov Shukurulloh ekan. Tabriklaymiz. O'quvchingiz yaxshi darajada. Xo'p, bu berishgan darajasidan oldin bu sertifikat. Bu bola yana 7 dekabrdagi bu keyingi topshirgani bu 2-oyda 28-sana bo'ldi. Bu ikkinchisi juda ham jiddiyroq, sababi xabaringlar bormi yoki yo'qmi? Ilmlar shahar akademiyasi endi xalqaro olimpiada o'tkazuvchi rasmiy markazga aylandi. Endi Hippo olimpiadasi bilan biz hamkorlikda olimpiada o'tkazishni boshladik. Endi ham grammatikadan, ham readingdan, ham speakingdan olimpiadamiz bo'ladi. Va bu narsani birinchi bosqichni boshladik va shunda Qodirali 3-o'rinni oldi. Bu juda ham zo'r narsa degan. Va qo'shimcha tarzda Qodirali uchun pul mukofoti va bunga sovg'asiz Qodirali berib qo'ysa rasman xursand bo'lamiz. Dubayda like ablasiz. Birinchi va ikkinchi o'rinlardan o'zingizga rahmat, ustozlarga, o'zingizga rahmat, sizga. Bu va'da qilgan pul mukofotimiz eng asosiysi. Bu birinchi o'rin va ikkinchi o'rinniki ikkalasi bitta, summasi 300 ming so'm.